Vay, orta, ciddi tuyin zor buldu da. Vay. Rasa havasım kildi. Uzumam, ciddi yan fırsam bop gettim. Kudalarımını kara. Vay. Şunduk salavatli, kudamısan kuda. Aa, uzun şunaka yakışsan da, orta. Rahmat, dugona can. Uzun gelmez. Vay, seni kudalarını korup, ciddi havas kıldım. Ha, ki oyun etmeysen mi, ki oyun et? Boyları falan gire. Şuna kıyam çıralı. Bir gişinde uzakki kız koygendik. Bop durup da. Ay, Rosa havasım geldi. Ben giyem şuna kaki ular nasıl kısın. Senem şuna kaki toyla kır. Bu da haklar can. Ha, mayla. Hala oğlum yaşta öylen miyman deydi. Ne işte kız korsattım. Vay. Ayet bir gün bitti gitti joylar bar. Şunda akoz astım gap koygen ben. Abaramız da savçılıkken. Vay orta. Onda birge baramız. Mayla mayla. Men seni kudalarınge okşagen. Kudalar nasip kısın deyip niyat kıp yürüpmen de. İlahım. Havas kıldım. Havas kıldım. Bosun ilahım. Ha, yakşı joylu da atakısın. Aytkenin kesin. Ha, aytkende kızım bilen gaplaştayım mı? Urganıp koptu mu? Gaplaştım. Yakşı yakşı. Cüdayem kırsan. Ha, yakşı. Cüdayem gap sözlerden şunda bulunup durupti. Baktiyelige ilahım baktiy bursun duganacan. Vay, baktiy bursun. Ki oyun kudaların yakşıyken mi? Ha? Kızınge yakşı muamla deyken mi? Ha? Ha. Hazır sonra genimge yana hafı bulmakin duganacan. Hayo. Lekin hazır şunaki kudalar bar. Kölünüge kum vermeydi. Uşan için soradım da, kanda yakşı yürüptü mü? Urganıp koptu mu? Dugana can, nefesini şamarı çürsün. Ha, may, koy urbamasa. Hamas yakşı bulsun ilahı. Şimdi sorup koydum da, dugana can. Bilesen o. Şimdi yakşıdır. Yakşı bulsun iş kalıp. Yakşı bulsun. Canyam yakşıyken. Boylarımızın baktığını koruyduk. Aytkenin kesin. Niye umidlerde kette kıldık? İlahım. Yakşı da. Vakti bulsun. Bolalarımız tinç bo'lsa, biz tinçmiz. Ha, bo'lmasam-chi, to'g'ri-da. To'g'ri. Gaping to'g'ri. Lekin to'yingiz o'rtida. Jasur aka, yangi kiyimlar olib berishingiz kerakmi, bilasizmi? Qancha bo'lib ketdi? Qarang, necha yildan beri bir narsani kiyib yuribman. Dugonalarim chaqirsa borishga ham uyalib qoldim. Tuzuk kiyimim ham yo'q. Xotini, xotini. Qachongacha shunaqa nolaysan? Axir uyda hamma narsa ham bo'lsa. Siz shunaqa deysiz. Siz shunaqa deysiz. Bilasizmi? O'rtoqlarim erlari qanaqa tillalar olib berishadi? Nimaga bunaqa hayotdan har doim nolaysan? Olib bersiz bo'ladi-ku, menga ham tavba qildim. Ayollarning hammasi bir xilmi deyman. Qarang, bitta do'konda shunaqa chiroyli bilaguzuk ko'rdim. Olib bera qoling menga. Obiraman, obiraman. Ozgina bir sabr qilsang-chi. Doim shunaqa deysiz. Bu yerda ko'rib turibsiz. Onamiz salmazalari yo'q. Aytmoqchi. Shunda yur, aptekaga kirib bir ikkita dorilar olib olaylik. Bo'pti, kirib chiqing. Mana bu kiyimlarimiz, siz mashinaga tashladingizmi? Ha, bolam kirib bo'lgan ekan. O'zim yub qo'yaydim. Qarang, buni hammasi rangi bir-biriga urib ketgan. Kim sizga men narsalarimga teging dedi? Bolam, bir sizga yordam bo'lsin. Yordamim teksin degandim-da. Kerak emas, men o'zim yuvib olaman. Mana bunaqa ola-bula qilganingizni boshimga uramanmi? Yordamingizdan ko'ra ziyoningiz ko'p, bilasizmi shuni? Kelin. Ja bunaqa baqir-chaqir qiladigan ish bo'lgani yo'q. Bundan ortig'ini ham qilmoqchimisiz? Qarang mana, kiyimlarimni nima qilgansiz? O'z o'g'lingiz bir tuzuk kiyim olib berishni bilmaydi. Topgan pullari sizni dorilaringizga ketyapti. Kelin, bo'ldi endi. Sizlarni oilangizlarni o'ylab, o'g'limga bir og'iz gapirmayman. Ichimga yutib, shular yaxshi bo'lib ketar, baxtli hayot kechirar deb indamaganimga shumi? Boring unda, ayting. Nima deb aytmoqchisiz? Nima? Meni shundan qo'rqadi deb o'ylaysizmi? Xullas oyi, meni ishlarimga umuman aralashmang. Agar menga tegishli biror narsa bo'lsa, o'zim yuvaman, o'zim to'g'lab olaman. Siz qo'lingizni uchini tekizishingiz ham shart emas. Yaxshi kayfiyatni ham buzdingiz.
Allohim, o'zing sabr bergin. Juda ham ajoyib joy ekan. Menga ovqatlari juda ham yoqdi. Ayniqsa, salatlari yoqdi. Xullas, senga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Menga juda ham yoqdi. Sir o'ylamagandim, men shunaqa qimmat joyga olib kelasiz deb. Ay endi bo'lib turadi-da, shunaqasi ham. Rahmat. Men sizga bir gapim bor edi. Xo'sh, bugun oyimlanikka bormoqchi edim. Maylimi? Oyimlan uyiga deysanmi? Ha-ha. Ha, undan ko'ra oyimlardan so'raganing yaxshiroq deb o'ylayman. Voy, men so'radim. Oyjon aytdilar. Mayli, o'g'limdan so'rang, ruxsat bersa boring dedilar. Ana oyim shunaqa dedilarmi? Ha, men siz oldiymanmi? Ha, unaqa bo'lsa, mayli. Yur, tashab qo'yaman. Yo'q, siz ovora bo'lmang. O'zingiz ishdan charchab chiqqansiz. Uyga borib, bemalol damingizni olavering. Men o'zim taksida yetib olaman. Ha, o'zim tashlab qo'yardim. Yo'q, ovora bo'lmang. Unda mayli. Faqat tezroq qayt uyga, xo'pmi? Albatta. Shunda boraman, qaytaman. Xo'p. Mayli, yaxshi yetib oling. Mayli. Assalomu alaykum. Eshitaman, xo'jayin. Ha, hamma hujjatlar joyida. Ha, o'sha stolning ustida turibdi. Tushunarli. Xo'p. O'g'lim. Labi oyjon. Ishlaring joyidami? Ha, Allohga shukr, hammasi yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, omadingni bersin, bolam. Keliningiz sizni xafa qilmayaptimi? Voy, nega unaqa deysan, bolam? To'g'risini ayting, oyi, aldamang. Yo'q, yo'q. Voy, choying ham tayyor. Ovqatlar ham tayyor. Qo'llari rosa ham shirinda. Xudoga shukr, hamma yoq chinniday. Aytgancha kelin ko'rinmaydi. Onasini uyiga ketdi-yu. Nima sizga aytmaganmidi? Voy. Xotiram shu kunlarda sal pand beryaptimi? So'ragandi mendan. Yotib qolaman devdi shekilli-ya. Ketgan yotib qoladi. Kimdir qarindoshlari kelar ekan, men ham boray degandi. Diydor g'animat bolam, boring deb men ruxsat berdim. Ha, sizdan so'ragan bo'lsa yaxshi ona. So'ragan bolam. Agar so'ramagan bo'lsa menga to'g'risini aytavering ona. Voy, yo'q. O'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman u bilan. Nega unaqa deysan? So'ragan. Shundoq kelinim bora, jon bolam. Tanlab, rosa ham yaxshisiga uchragansan, tozligiga uchragan deyishardi. Seniga shunaqa bo'lmadi. Ko'p narsani yashirasizda ona. Shu o'g'lim urushmasin, janjal qilmasin deb ko'p narsani yashirasizda. Voy, borni gapiraman-u, jon bolam. Ovqating tayyor turgan bo'lsa, kirlaring yuvilgan bo'lsa, qaragin, qayerda chang g'ubor bor, jon bolam? Xizmatingizni qilayotgan bo'lsa yaxshi oyijon. Bo'lmasa men ham bora qolay oyi. Ko'chada bir ikkita qiladigan ishlarim bor. Mayli, bora qol. Mayli, charchamang. Yo'llaring bexatar bo'lsin bolam, har doim omadingni bersin. Mayli, rahmat oyijon. Sog' bo'lgin, yaxshi o'tiring. Sog' bo'lgin. Kelin chimagur. O'g'limni ham aldabdi-da. Mayli. Insof bersin, Allohim, o'zing insof bergin. Sabr qilsak hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingmi? O'zingiz yaxshimisiz, oyijon? Charchamay o'tiribsizmi? Rahmat. Oyijon, bu keliningizni boshingizga chiqarib oldingizmi, deyman? Voy, nega unaqa deysan, qizim? Ha, bu stol ustidagi changlarni qarang. Voy. Pashadan fil yasamasang-chi? Pashadan fil yasaganim yo'q, oyi. Eshikdan kirib kelyapman. Va buyumlar ham yoyilib yotibdi. Hatto oyoq kiyimlarni ham taxlab qo'ymagan bu keliningiz. Qizim, sen uyga kelib keneyni xatosini topmaginam, aytmaginam. Endi ko'rganim aytaman-da, oyi. Kiyimlaringiz olib kirib qo'yaman. Ha, sumkamni ham oling. Zilolaxon, bugun qolasizmi yo uyingizga ketasizmi? Nima?
Meni o'zim uyimdan haydayapsizmi? Xohlasam ketaman, xohlasam qolaman. Yo'q, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Agar qolsangiz, o'zim shirin qilib mantiq bermoqchi edim. Nima? Meni kelishimi eshitmaganmidingiz? Hakki günimcha qilib qo'yish kerak edi. Uzr. Ayb menda o'tdi. Nimaga darrov yomon xayolga borasan? Odam to'g'ri tushunish kerak. Men nima qildim, oyi? Ha, farosati bo'lganda mana shu savolni berarmidi? Eh, qizim. Abu akangni hayoti. Bu akangni oilasi bo'ladi. Seni aralashishingga haqqing yo'q. Ikki og'iz gaping bilan kenayini ko'nglini ortib qo'yishing mumkin, bilasanmi shuni? Ha, bu kelin olib, qizingizni unutib qo'yibsizmi, deyman? Men seni unutganim yo'q. Shunchaki, u ham birovning farzandi. Ha, kelganim ham yoqmadi shekilli. Men keta qolay. Hey, to'xta. Bularga bitta gap ham gapirib bo'lmaydi. Ha, oyijon. Nafaqam tushadigan payt edi. Plastigimni qidiraman, joyida yo'q. Zo'rg'a topdim. Olib dorixonaga chiqdim. Ichadigan dorimni olaman desam, ichida puli yo'q. Ishlatmadingizmi mabodo? Yana noto'g'ri tushunmang. Balki ishlatgandirsiz. O'zingizdan so'ray qolay degandim. Oyjon, nima? Askina pul kerak bo'lib qolganida, o'shanga men ishlatdim. Askina. Men sizga aytmoqchi edim. Xonangizga kirsam uxlayotgan ekansiz, uyg'otmadim. O'shanga oldim, oyjon. Bir oylik dorimni olishim kerak edi. O'g'limni ham oyligi hali chiqmagan. Oyjon, o'zi arzimagan puliz bor ekan kartangizda. Menga kerak bo'lib turdi. Shunga oluvdim-da. Xafa bo'lmang endi. Men Jasur akamga aytaman. O'zlari hamma dorlaringizni olib keladilar. Mayli, kelin. Amallab turarman. Oyjon, faqat Jasur akamga indamay qo'ya qoling, iltimos. Bilasiz-ku, o'g'lingizni jahllari chiqib qoladi-da keyin. Xavotir olmang, kelin. Aytmayman. Nimadir bahona qilib qo'yarman. Ungacha giyohlar bor, ulardan damlab ichib turaman. Rahmat, oyijon. Sizlar tinch bo'lsanglar bo'ldi, bolam. Tovba qildim. Bu deyman, qizing ko'p keladigan bo'lib qoldi, serqatnov bo'lib. Oilasi tinchmi? Gaplashib ko'rdingmi o'zi? Ha, gaplashdim. Oilasi tinch. Hammasi joyida. Shunchaki bizni sog'inib ketdi-da. Aksiga olib, har kelganda siz ham uyda bo'lmaysiz. Ha, endi biz ham ko'chada yuradigan odammiz. Ishimiz shu. Kuni bilan ishda bo'lamiz. Kechasi ham ishlarimiz ko'p. Qayerda bo'lay? O'g'ling qayerda? Nima qilyapti? O'g'lingiz ham ishda edi. Ishdan hali kelmadi. Kecha ularni baqir-chaqir ovozini eshitdim. Nima gap? Tinchmi? Men hech narsani bilmayman, eshitganim yo'q. Qaragin onasi. Bolalarni tarbiyasini senga ishonganman. Hozir ko'ryapsan, atrofda ajrimlar ko'p. Hammasi mana shunday mayda-chuyda janjallardan kelib chiqadi. Onasi, bizni xonadonda bunaqa holat bo'lishini xohlamayman. Har bir janjal mana shu qizing kelib ketgandan keyin bo'lyapti. Yaxshilab qaragin. Qizing yana akasini oilasiga aralashib yurmasin. Xo'p, dadasi. Siz xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli. Men kirib damim olaman. Rosa ham charchadim. Xo'p. Mayli. Ay, bolajonim. Seni ham ko'radigan kun bor ekanmi? O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, ona. Xudoga shukr. Uyga kelganimda kenayimga salom bersam, aliga momadi.
Tinchlikmi? Uyda hammasi joydami? Voy. Hammasi joyda. Xayol surib turganda salom bergandirsan. Chumolidan fil yasab salom berdim, alik olmadi deb kina qilib yuribsanmi? Senga yarashmaydi, jon bolam. Yo, endi sal odam xijolat bo'lar ekanda. Voy, qattiqroq salom ber. Voy, kenayi, keldim menda. Ko'z-ko'zingga tushsin, alik olardi. Unaqa yo'q joydan. Jon bolam kir qidirmagan. Xo'pmi? Xo'p, ayi. To'g'ri qabul qilishga o'rgangin. Uyga kelmaganingga ham 2 oy bo'ldi-ya. Ona, shu 2 oy ichida sizlarni juda ham sog'indim. Men har kuni tushimda ko'raman. Nima yeb, nima ichyapti ekan deyman, jon bolam seni. Hech kim xafa qilmadimi? Qorni to'qmi? Eni butmi deb xavotir olib o'tiraman-da, jon bolam. Oyi, hammasi joyida. Men faqat bitta narsani o'ylayapman. Shu akam bilan sizlarni qiynab qo'ymaymanmi? O'qishimga yaqinroq joydan ish topdim. Shu o'qishdan tashqari ishlab kontrakt pullarimni to'lasam. Voy, o'g'lim. Seni hozir ishlaydigan payting emas. O'qib ilm oladigan payting. Yaxshilab o'qisang, ana undan keyin yaxshi ishlarga joylashasan. Bo'ladi, ishlaydigan paytlaring keladi, bolam. Bizni o'ylaganing uchun rahmat. Maylona, sizlarni qiynab qo'ymay degandim-da. Yo'q, bizni qiynayotgani yo'q, bolam. Onajon, bitta duo qilsiz. Men ishga ketayotgandim. Shoshmay tur, bolam. Eshitaman. Nima desam ekan? Dorilarim tugab qolgandi. Imkoning bo'lsa, dorilarimni olib kelib bersang. Kelayotganingda bo'ladimi? 2 kun oldin nafaqa puli tushgandi-yu, oyijon. Hali meni oyligim chiqmagan bo'lsa, meniki bir haftadan keyin tushishini bilasiz-ku, ona. Nafaqam tushdi, to'g'ri. Qo'shnimiz bor-ku. Xosiyatxonning nevarasi kasal bo'lib qopti. Shunga qarab tura olmadim-da, dorisiga ham puli yo'q ekan. Endi kichkina bola issiq jon. Mendan ko'ra unga ko'proq kerak deb beruvdim, ishlatsin deb. Shunaqa qilasiz, ona. Siz hammani o'ylaysiz. Qo'shnini bolasini ham, qo'shnini xolasini ham. Az siz o'ylaydigan bormi, ona? Endi o'g'lim, nima qilay? Qo'limda pul turib, qanday bermayman? Bolam, bu dunyoda insondan faqat yaxshilik qoladi. Maylona, o'ylamang. Bugun qarz-qurs qilib bo'lsa ham, dorilaringizni olib kelishga harakat qilaman. Tanijonlaring sog' bo'lsin, yo'llaring bexatar bo'lsin, bolam. G'oyibidan, halolidan Allohim yetkizsin. Allohu akbar. Amin. Aytganingiz kelsin. Mayli, yaxshi qoling, onajon. Sog' bo'ling. Esan-omon borgin. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Baxtingni ko'ray seni. Rohatinglarni ko'ray, bolam. Qo'shiqarigin kelin bilan. Uf. Nima bu ahvol? Uyda tinchlik bormi, yo'qmi? Xulagani ham qo'ymaysiz, a? Ertalabdan tiqir-tiqir. Endi buni ovozga nima bor? Kelin, hamma yoq non ushog'i. Dam olayotganingizda kirligini bildirmay, o'g'lim kelguncha tozalab qo'yidim. Ha, men o'zim tozalardim uyg'onganimdan keyin. Ha, menga yordam bermoqchi ekansiz. Shu uylarni supurgida supursangiz ham bo'ladi-ku? Ha, men uxlab qolganingizni bilmabman-da. Hatto ong saharda uxlaydi-da, nima qiladi? Ertalab tursa baraka bo'ladi. Ha, kenoya? Tilis chiqib qoptimi? Uzr, Rustamjon. Ovozim chang yutkichni ovozda shunaqa baland eshitilib ketdi-da. Oyi, nima bo'lyapti? Sen, bolam, e'tibor berma. Buni ovozini ko'ryapsan-ku, baland chiqyapti. Shunga majbur bo'ldi qattiqroq gapirishga. Noto'g'ri tushunmagin, jon bolam. Men sezib yuribman, kenoya.
bir iki kundan beri onamga qilayotgan muomalangiz menga yoqmayapti. Yo akamga aytayman. Rustamjon, hamma aytibman-ku, ataylab qilganim yo'q. Ovozim baland chiqib ketdi, xolos. Mayli. Hozircha ishondim deylik, lekin kinoya o'ylab ish qiling. Bir soatdan beri telefon titkilab o'tiribsan. Qanaqa odamsan? Menga qarang. Mana hozir Telegramda guruh bor ekan. O'shandan narsalar buyurtma qilgandim. Shularni shunday gaplashib olsam, keyin boraman, hozir manzilimizni jo'natib qo'y. Men qara yig'ishtirgan telefoningni. Men senga aytyapman, bor, onamga dorilarni bergin deyapman senga. Ana, qo'llari bor-ku, o'zlari borib tayyorlasin. Shunga ham men borib, turib, ovora bo'lishim shartmi? Nima deding? Qaytar gapingni. Qo'llari bor deyapman, o'zlari tayyorlasin deyapman. O'zi boru, Rustam ukam gapirgan gaplari hammasi to'g'ri ekan. Tushunarlimi? Qanaqa gap? Uyda bo'lganimda shunaqa holat bo'lsa, demak bo'lmaganimda qanaqa holat bo'layotgan ekan, ha? Bo'ldi, hozir. To'xta. Rustam. O Rustam, menga qarab olgin. Hozir aka. Labbay aka, menga qara. Menga aytgan videoyni ko'rsatib yuborgin. Menga qara. Hali meni yo'g'imda shunaqa hunarlaring bormi-da seni? Rustamjon, siz biz oilamizni buzishga kelganmidingiz? Siz qayerdan ham bilardingiz? Bu oilada nima bo'layotganini? Kelib hunaringizni ko'rsatyapsizmi? Kenoya, agar akam o'rnida bo'lganimda. Menga qara, ilon. Jasur aka. Hali ichimda shunaqa ilon yurgan ekanman-da. Aka, menga qara. Aka, qo'yib yuboring. Afsuski. Afsuski, onam menga unaqa tarbiya bermaganlar. O'shaning uchun ko'zimdan yo'qol, ko'rinma. Qo'y yuboring, ketaman shundog'am. Bor, yo'qol, ket. Yo'q, kasalxonangizga qarayman deb. Hoziroq ketgin, qaytib qorayini ko'rmay bu uyda. Ketaman shundog'am. Tushunarlimi? Qaytib kelmayman, xotiramning. Bor, yo'qol. Menga qara, Rustam, nimaga shu narsalarni menga vohliroq aytmading? Aka, men onamni shunchalik xo'rlab yurishiga hali jimgina qarab o'tiruvmiding? Men bunchalik darajaga borishni xohlamagandim, aka. To'g'risi, aka, uzr. Menga vohliroq aytishing kerak edi. Men sendan kutmagandim. Bitta ayol aka-ukani o'rtasini buzvordi. Shu kerakmidi menga? Iltimos, meni ham to'g'ri tushuning. Nima xohlayapsan mendan? Boydan beri nima deyotganing o'zing bilasanmi? Sal tushuntirib gapir ozgina. Boshqa uy olib, bo'lak chiqib ketaylik. Qayerga chiqib ketamiz? O'ylab gapiryapsanmi? Hozir shuni otanam tashab chiqib ketamanmi? Oybek aka, singlingiz kelganiga 2 hafta bo'ldi. Menga kun bermayaptilar. Nima ish qilsam ham yoqmaydi. Men oyjon aytganlarini qilayman, singlingizmi? O'zim ham bilmay qoldim. Yoki singlingizga ayting, uyga qaytib ketsin. Nigora, meni jahlim chiqarma. Gaplaring o'ylab-o'ylab gapir, xo'p? U meni singlim. Meni jigarim u. Siz ishda bo'lasiz. Singlingiz uyda nima qilayotganini bilmaysiz-da. Hozir nima xohlayapsan? Shunda hozir singlimni ko'chaga haydavoring. Keyin qutulasanmi? Xursand bo'lasanmi? O'zing kelasanmi keyin? Bilmadim. Bilganingizni qiling. Lekin men singlingiz bilan bitta uyda yasha olmayman. Yoki akizlarga ayting. Ular ko'chib ketsinlar. Biz bo'lak chiqamiz. Hozir rostdan asam buzding. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. Senga ishonaymi?
singlimga ishonayman. Bo'lmasa men biroy o'ylab ko'ray. Sen bilan keyin gaplashamiz bu haqida, xo'p? Xo'p. Kenoyi, menga qarang. Nima gap? Mana bu idishlarni ham yub qo'ying. Ye. O'zingizni kosalaringizni o'zingiz yuvsangiz bo'lmaydimi? Menga aql o'rgatmang. Ishingizni bilib-bilib qiling. Siz bu uyga menga xo'jayinchilik qilgani keldingizmi? O'zingiz ishingizni o'zingiz qiling. Tilingiz chiqib qoptimi, Kenoyijon? Yo, akamga aytib, bir tazringizni berdiraymi, a? Zilolaxon, o'ynashmang. Mehmonmisiz? O'rningizni bilib oling. Xo'p, akangizga aytasizmi? Oyingizga aytasizmi? Meni qiziqtirmaydi. O'zi qilayotgan qiliqlaringiz mamtimga keldi. Jonimga tegib ketdingiz. Sizni joningizga tegdimmi? Menga qarang. Men hali akamga shunaqa aytaman. Uydan qanaqa chiqib ketganingizni bilmay qolasiz. Boring ayting. Sizga ishonarmikan mengami? Yana nima bo'lyapti? Eslan Dastiladan bu uyda tinchlik bo'ladimi yo'qmi? Qachon qaramasa urush, qachon qaramasa janjal. To'yib ketdim men sizlardan. Nima bo'lyapti Nigora? Seni menga qara. Yana Kenoyim bilan gaplashyapsanmi? Aka. Nega darrov menga yopishasiz? Ha, xotiningizga rahmingiz kelyaptimi? Gapingni o'ylab gapir. Tilim bor deb gapiraverasanmi? Bo'ldi qilinglar endi. Qachongacha buni qilib yashamoqchisizlar? Ha? Bir tinchlik bormi uyda? Bir mazza qilib, qolgan insonlarga o'xshab, qolgan oilalarga o'xshab tinch yashasak bo'lmaydimi? Har kuni ishdan kelaman, uyda janjal. Har kuni ko'chadan kelaman, uyda janjal. Ey, men endi chidolmayman, to'yib ketdim. Singlim, senga yaxshi maslahat beraymi? Uyinga borgin. Xo'p. Qaynonangdan, xo'jayiningdan kechirim so'raganda baxtli bo'lib boshqatdan yashagin. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sen hozir o'zingni ham, bizni oilani ham baxtsiz qilyapsan. Aka, endi sizlarga ham ortiqchalik qilyapmanmi? Uzr aka. Bilmagandim. Sen ham zahar tilingni tiyib yurgin, tushundingmi? Seni ham muomalang o'zgarib qolgan. Men nima qildim? Bu xalaq ishni nima qilmaganingmi? Sen bilan keyin gaplashamiz. Tushundingmi? Ishingni qil tez. Xo'p. Bolam. Ancha kun bo'lib qoldi-ya. Kelinimni borib olib kelgan. To'g'ri tushunyapsan-ya. Men bora olmayman. Bilasizmi? O'zi menga hammasini aytib berishingiz kerak edi. Kelinimni o'zi yomon emas. Uni yon atrofidagilari gap o'rgatadiganlari ko'p. U hali yosh nihol. Uni yo'lga solib, yaxshi gapirsang, o'sha tomonga og'ib ketadi. U yerda ko'p qolib ketsa, yana ham o'zgaradi. Xo'pmi bolam? Tinch yashab turgan turmushingni buzmagin. Agar yo'lga tushganida shu paytgacha yo'lga tushib bo'lgan bo'lardi oyijon. Afsuski meni jannatimni bunchalik xo'rlashiga men boshqa chidolmayman. Yo'q, yo'q, jon bolam. Siz juda ham yaxshi ko'raman oyijon. Shunaqa bo'lganingga rahmat jon bolam. Men ham seni yolg'iz o'tishingni xohlamayman jon bolam. Menga bilasizmi oyijon? Menga hammasini aytib berishingiz kerak edi. U yomon emas. Men u bilan boshqa yasha olmayman. Voy, bir marta jahl qilganini ko'rding sen jon bolam. O'zi juda yaxshi. Kechirimlar so'rab qo'ng'iroqlar qildi menga. Axir men ko'zim bilan ko'rdim bu narsalarni. Voy. Okayni olgani bir anglashmovchilik. U ham bir o'yin qilib, aytaslar-ku bir narsalarni qo'shib chatgandir. Qo'y jon bolam. Borib olib kel.
Kun o'tgan sayin issiq o'rningni sovutma jon bolam. Mehr bersang, mehr olasan jon bolam. Kelinimni yolg'iz qoldirma, sog'indim. Kelinimni qizimdek ko'raman. Jon bolam. Olib kelgin sendan iltimos. O'zi kelsa keldi, bo'lmasa men hech qachon bormayman. Va bu iltimosingizni bajara olmayman. Meni kechiring, oyijon. Mayli, oya. Men bora qolay. O'zingiz ehtiyot bo'ling. Mayli. Eson-omon borib kelishingiz, bolam. Eh, Rustam. Shuncha aytmay yurgan gaplarimni kelib birdaniga aytib, shirin turmushlarni bizning bolam. Nimalar o'tmaydi hayotda. Sabr qilsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Shunaqa gaplar aka. Shu uyga ko'chib kelsangiz deyman-da aka. Nimaga? Bilaman, o'zingiz alohida chiqib ketgansiz. Siz kelsangiz, men chiqib ketsam demoqchi edim aka. Ayo, uka. Nima deganing bu? Meni ish joyim, uyim. Hamma narsam joyida bo'lsa, endi qaytmayman uyga. Ukam, shuni bilib qo'y. Kenji o'g'il hech qachon uydan chiqib ketmaydi. Yoki ota-onamdan norozimisan? Yoki og'irlik qilishyaptimi? Yo'q aka, ota-onamdan norozi emasman. Ota-onam og'irlik qilayotgani ham yo'q. Men shunchaki oilamni saqlab qolmoqchiman aka. Uni uydan bo'lay chiqishingga nima aloqasi bor? Keling, unda bunaqa ish qilamiz. Bilasiz, sinimiz uyga kelgan. Buni hozir onam ham dadam ham bilmaydi. Yashiryapti hammasini. Unda singlimiz sizlarni uyga borib yashab tursin aka. Ukam, seni tushunmay qoldim. Nima deganing bu? Bunda aniqroq qilib tushuntiribroq gapirgin. Xullas shuda siz aka, bu yoqda keliningiz, bu yoqda singlimiz bir-bir bilan chiqisha olmayapti. Qachon qarasam urush, qachon qarasam janjal. Keliningiz aytadi, singlingizni ayib o'tdi deb. Singlim aytadi, kenoyimni ayib deydi. O'rtada qolib ketganman aka. Nima qilishni bilmayapman. Mayli, nima bo'lsa ham aka, oilamni saqlab qolishim kerak. Bu turishda oilam parchalanib ketadi aka. O'zi shundoq ham ko'pchilikning oilasi buzilib ketyapti. Men xohlamayman aka oilam buzilishini. Xullas, ukam, men seni tushundim. Sen xotiningga ham, singlimga ham hammasini yotig'i bilan tushuntirib, muomalada ikkalasini bir-biriga yaqin qilib qo'ygin, yarashtirib qo'y. Ana endi bo'lay chiqish kerak bo'lsa, men unaqa ish qila olmayman, ukam. Bilasa, men uydan chiqib ketgan odamman. Endi bu uyga qaytib kelmayman. O'zi bir ota-onamni ko'rib ketay degandim. Ular ham uyda yo'q ekanlar. Men ham bora qolay. Mayli aka, sizdan ham bir yaxshiroq taklif chiqadimi deb o'ylagandim. Mendan xafa bo'lmang aka. Yo'q ukam, xafa emasman. Bo'pti ukam. Bo'lmasa ozgina sabr qilaylik, hammasi o'z o'rniga tushib ketar aka. Voy, shunday shoshib-pishib keldim oldingga. Voy, yuragim siqilib ketdi. Voy, nima gap? Voy, qizim qaytib kelgan. Voy, toba-toba. Voy, nima qilishimni bilmayman. Qayerga yurishimni bilmayman. Kimga dardimni aytishni bilmayapman. Nima bo'ldi? Bir maslahating kerak bo'lib qoldi, shuning uchun seni chaqirdim. Voy, o'lay. Qaynonasi kun bermayotganmish. Voy, toba. Endi hozir qizimi gapiga ishonay desam, qudalar bilan sen menga borishga to'g'ri kelib qoladi. Voy, qudalarim juda yaxshi, zo'r degandingku. Voy, yaxshi edi. Nima bo'pti? Aqlig'i keyin chiqarkanda. Ha. O'shanchun men senga aytuvdim. Oldin surishtir. Kuyov nima ish qiladi? Qudang nima ish qiladi? Shunga qarab bergin qizingni deb o'ydim.
so'raganimda yaxshi, yaxshi deb og'zing quloqing deydi. Ana, endi ko'ryapsanmi? Sen ham bir narsani bilmasang gapirmaysan, o'rtoqjon. Bilganim, joy aytgandim-da senga, men ham. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Voy, bilmay qoldim-da, seni nimaga chaqirdim? Shu maslahat uchun chaqirdim. Ha. Senga maslahatim unda. Ajrashtir. Voy. Ha? Yoki bo'lmasa menga qara. Unda ro'zg'orni alohida qil. Boshqa uyga chiqib ketsin. O'shanda tinch yashaydi. Qanaqa baytaman, qanaqa aralashaman? Qudangni nayrangga o'ynab o'tiraver shu yerda. Ertaga qizingni uradi, tepadi, so'kadi, yana qaytib keladi. Shunga chidab o'tirasanmi? Qizing ayollik makrini ishga solib, aldasin erini. Boshqa joyga chiqib ketaylik desin. Shunda tinch yashaydi. Qandoq bo'larkin? Bir aytib ko'r. Lekin boshqa yo'li ham chiqib qolar. Hozirgi kunda hamma yoshlar alohida chiqib yashayapti. Kuyovim rozi bo'lmaydi. Kuyovni, qizingni chaqirganda uyingda gaplash. O qaynonasi bilan yashasa, aniq uy buzilib ketadi. O'zi mana aytib turibsan-ku, qaytib keldi deb. Temirni qizig'ida bosgan. Ertaga bundan battar bo'lishi mumkin. Tushundingmi? Yana o'zing bilasan. Bilmay qoldim. Ha. Chunki ikkita odamni aralashtirib, qudamni uyiga boraymikan-a? O'zingni siringni nima qilasan, ko'chaga ochib? O'zingni o'zing sharmanda qilib. Kimdir aralashmasa bo'lmaydi-da, dugonajon. O'zing bilasan unda. Men aytganimni qilmasang, o'zing bilasan. Unda meni nega chaqirding? Ha? O'shanda ham aytganimda, surishtir deganimda, mana berib yuborting, surishtirmay. Meni gapimga kirmading. Ana endi tiling kuyib o'tiribsan. Sen ham darro xafa bo'lmagan? Men aytganimni qilmagandan keyin xafa bo'laman-da. Endi onalar ko'proq shu farzandlarining hayotini tinch qilishga harakat qilar ekanda. Ha, to'g'ri aytasan. Bunisi ham bor. Yuraklarim siqilib ketdi, dugonajon. Nima qilishimni bilmayapman. Qayerga yugurishimni bilmayapman. Kimga dardimni aytishni bilmayapman. Ha, unda nima qilsak ekan? Shu men aytganimni qilib ko'r. Qizim. Mana kelganingga ham bir oy bo'ldi. Men seni haydamoqchi emasman. Lekin nima bo'ldi o'zi? Bir oydan beri o'tiribsan. Mundoq qarayapman. Keti uyimga oilam boru deb hech ham o'ylamayapsan. Yo biror gap bo'ldimi? Akaganingda o'zing aytding, "Oy jonimlar, bir haftaga uyga boring, dam olib keling" deb aytdilar deganingi bir oy bo'pti. Tinchlikmi o'zi? Oyi, to'g'risini aytsam, men boshda sizni aldagandim. Nima deb aldading meni? Tinchlikmi o'zi? Men uyda qaynonamni odam o'rnida ko'rmadim. O'zimcha hammasini qo'limga olib olaman deb o'ylagandim. Erimning ham aytganlarini qilmadim. Bilmadim. Meni nima jin urdiki, mana shu ahvolga tushib o'tiribman. Shuncha gaplaring bor ekan, nega kelganingda aytib qo'ya qolmading shu gaplarni? Men orqaga qaytarib oborgan bo'lardim. Men o'zim oborib tashlagan bo'lardim uyinga. Qo'rqdim, oyi. Men endi tushunib yetdim. Ayol kishi nima bo'lsa ham o'z oilasida, o'z turmush o'rtog'ini oldida bo'lish kerak ekan. Endi o'zingga kelibsan. Hechdan ko'ra kech. Endi o'rningdan turdi. Tez kiyin. Uyinga bor. Hamma narsangni yig'ishtir, hech narsang qolmasin. Borib qaynonang bilan eringdan kechirim so'ra. Hali kechirsa ular. Kechirmasa yana bilmadim. Kechirisharmikan endi? Shunaqaginki kechirsin. Turmushingni saqlab qolgin, bolam. Hozir hayoti buzilib ketayotganlar ancha-muncha. Lekin seni hech ham xohlamayman baxtsiz bo'lishingni. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari deyishadi. Tur o'rningdan. Kiyim bor, ona qizim. Hech qachon oilangni buzma. Tura qol. Xo'p, oyijon. Voy. Shuncha dardi bor ekan qizimni. Aytmay yurganini qarang.
akamni gaplarda jon bor. Faqat o'zimni o'ylabman u. Akamni oilasini o'ylamayotgan ekanman. Qaynonamga ham, erimga ham to'g'ri muomala qila olmadim. O'zimcha qaynonamni qo'lga olaman deb chichvarani xomsinagan ekanman. Mana endi ota uyimga ham sig'may o'tiribman. Kelinoyim u yoqda tursin. Hatto akam ham meni haydadilar. Bir tomondan to'g'ri qilishdi. Uyimga ketishim kerak. Uyimga ketmasam bo'lmaydi. Qizing qachon uyga ketdi? Kecha ketdi. Nega? Bir og'iz men bilan xayrlashmasdan ketdi. Voy dadasi. Xafa bo'lmang qizingizdan. O'zi ozgina muammosi bor ekan. Siqilib aytolmabdi. Men kecha o'g'lim bilan gaplashgandim. Ota bola bo'lib dardlashuvdik. Aytishiga qaraganda kelining bilan zilola chiqish olmayotganmish. Shuning orqasidan ketib qopti. O'zi ketishiga ham bitta katta sabab bo'lgan ekanda. Oilasida muammosi bor, bilasiz o'zingiz. Qizingiz ozgina tili yomonroq edi. Qaynonasi bilan urushib kelgan ekan. Men o'sha paytda senga aytganman. Qizingni tarbiyasiga qaragin deb. Qiz bola palaxmon toshi. Qayerga otsak o'sha yerga borib tushadi. Sen o'sha paytda tarbiyangni yaxshilab berishing kerak edi. Tili yomonligidan mana uyimizga kelib bir oydan beri yashayapti. Dadasi, xatosini tushundi qizingiz. Mana ketdi. Endi baqir chaqir qilishdan foyda yo'q. Mayli. Ular ish bo'ldi. Endi bu yog'iga qizing bilan gaplashib turgin. Boshqa bunaqa xato qilmasin. Xo'p. Xo'p dadasi. Oyjon. Meni kechiring, iltimos. Men qanchalik katta xato qilganimni endi tushunib yetdim. Jasur aka. Iltimos, siz ham meni kechiring. Men hayotga yengil qarabman. Esingda bo'lsa, ketayotgan payting nimalar degan? Men bu uyga boshqa qadam bosmayman deganmiding? Nimaga kelding yana? Ha? Hay hay, qo'y bolam. Shaytonga hay ber. O'zingam nima deganding? Agar o'zi qaytib kelsa, kechiraman, olib kelmayman deganmiding bolam? Mana kelinim aybini tan oldi. O'zi keldi-ku. Nega biz kechirim so'ragan insonni kechira olmaymizmi? Jon bolam. To'g'ri-ku, oyi. Lekin xato qilgan odam yana shu ishini qaytib qiladi. Yo'q. Aybini tan olib, har tomonlama o'zgarib, yaxshi bo'laman deb keldi-ku, to'g'rimi bolam? Albatta, oyijon. Keling, jon bolam, uylaringiz huvillab qoldi. Rahmat, oyijon. Boringizga shukr, boringizga shukr.